Mana bu reklamadagi o'sha kichkinagina chok mashinachamiz. Bu chok mashinamizni qulayliklari: korobkasida 5 ta mokkisi zapas hamda bitta ignasi bor va buni oyoq bilan ishlatsa bo'ladigan tepkisi va agar buni ishlatmagan holimizda mana bu knopkasi bilan, knopkasi orqali ishlatsa bo'ladi. Mana yana buni elektr tarmog'i orqali yoki bo'lmasam batareya orqali ham ishlatsa bo'ladi. Mana hozir ishlatgan materialimiz qalin material, lekin tikishi judayam oson hamda to'g'ri, mana, аккуратный tikilgan.